Oilada farzand tarbiyasi. Usmonxon Alimov. Aqiqa qilish. Aqiqa lug'atda kesish degan ma'noni anglatadi. U aqqa so'zidan olingan bo'lib, shariy istilohda chaqaloq tug'ilganining 7-chi, 14-chi, 21-chi kuni yoki keyinroq farzand shukronasi va jonining garovi sifatida qo'y so'yib qilinadigan aqiqani anglatadi. Arablarda yangi tug'ilgan chaqaloqning boshidagi soch aqiqa deyilgani uchun uning sochi ham olinadi. Aqiqa evaz, garov bo'lib, bolaga yetadigan balo, tuzalmas kasalliklar evaziga uning nomidan biror jonliqni so'yib sadaqa qilishdir. Bu haqda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bunday deganlar: Yangi tug'ilgan bolaga aqiqa qilinglar. Qon oqizib, aziyatlarini daf qilinglar. Boshqa hadisda sunan egalari Samradan rivoyat qilishadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aqiqa bolaga garovdir. 7-chi kuni qo'y so'yiladi, ism qo'yiladi va sochi olinadi dedilar. Aqiqaning yana bir fazilati: tug'ilgan chaqaloq yoshiga to'lmasdan vafot etadigan bo'lsa, jannat erkatoyi bo'ladi. Ya'ni qiyomat kuni onam jannatga kirmasa, men ham kirmayman deydi. Onang kirdi, endi jannatga kir deyilsa, otam kirmagunicha kirmayman deb turib oladi. Balog'atga yetmay vafot etgan bolalar jannatiy hisoblanishadi. Aqiqaning bir necha foyda va hikmatlari bor. Jonliq so'yish tufayli Allohga yaqinlik hosil qilinadi. Bolani musibat va ofatlardan asraydi inshaalloh. Bolaga garov bo'ladi. Mu'minlar soni ko'paygani uchun xursandchilik paydo qiladi. Yangi tug'ilgan bolaga qilingan ziyofat tufayli kishilar orasida mehr-oqibat kuchayadi. Bolaning sochi miqdorida qilingan sadaqa sababli jamiyatda tenglik paydo bo'ladi. Shu o'rinda shariatda joriy qilgan ba'zi ziyofatlarning nomlarini ma'lumot uchun keltirib o'tishni ma'qul ko'rdik. Qiroq, yoz ziyofati, tuhfa, mehmon kelsa beriladigan ziyofat, xars, tug'ruqdan keyin beriladigan ziyofat, madaba, taklif qilinganida beriladigan ziyofat, valima, to'y ziyofati, aqiqa, farzand tug'ilganidan keyin 7 kun o'tib beriladigan ziyofat, g'adira, bola xatna qilinganida beriladigan ziyofat, vazima, azadan so'ng beriladigan ehson, naqiha, safardan qaytganida beriladigan ziyofat, vakira, imorat bitganida beriladigan ziyofat. Shu o'rinda bir narsani aytish kerak. Odamlarning topish tutishlari har xil bo'lgani uchun ba'zilar aqiqa qilolmasliklari mumkin. Shu bois qurbi yetmaydiganlardan aqiqa soqit bo'ladi. Qo'y o'rniga xo'roz yoki boshqa jonliq so'ydiraman desa, aqiqa o'rniga o'tmaydi. Chunki hadisda aytilgan jonliqning miqdori eng kam e'tiboridadir. Ya'ni undan kichikroq narsa aqiqa hukmiga kirmaydi. Chunki aqiqa qurbonlikka o'xshash bir amaldir. Hozirgi paytda ayrim joylarda o'g'il bolalarga aqiqa qilinadi-yu, ammo qizlarga aqiqa qilishga uncha ahamiyat berilmaydi. Bu ish noto'g'ri. Holbuki Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bolaning ofat va kasalliklardan omonda bo'lishi aqiqaga bog'liqdir deganlar.